Soat 9-10dan boshlab 3-4gacha uyqungizni qilib oling. Demak, mana uyqu haqida gapirdik. Keling, uyqu haqida qisqacha yana to'xtalamiz deb bu temani yopamiz. Bo'ldi. Chunki qarang, uyqu haqida gapirganman. Kommentariyalarda o'qidim, xursand bo'ldim. Shu 8 milliontadan oshiq просмотр bo'lgan video bor. Shu yerda kommentariyada "Man uyqumni to'g'irladim videongizdan keyin, juda zo'r natijalar oldim, rahmat" deb yozganlar bor. Haqiqatdan ham uyqungizni to'g'irlang. Baraka topkur, mana uyqusi yo'q, qiynalganlarni tushunamiz. Doktor, masalan, kelsanglar, biza uyqungizni to'g'irlab beramiz, agar uyqunglarda muammo bo'lsa. Lekin muammo yo'q, bordi bo'sh, soat masalan 9da bo'shagan, lekin telefon o'ynab yotadigan, ko'chaga chiqib ketadigan odamlarga man tavsiya beraman. Bu shunaqangi keyinchalik asorat beradi. Sizni uyqungizni noto'g'riligi, kech yotishingiz, uyqudan to'liq foydalanmasligingiz hozir bilinmasligi mumkin, lekin ishoning, kelajakda sizni juda ko'p asoratli holatlarga olib keladi. Shuning uchun uyqudan to'liq foydalanish kerak. Yana o'sha qaytaraman gapimni: soat 9-10dan boshlab 3-4gacha uyqungizni qilib oling. Ishingiz bo'lsa, mana ertalab turingda, 4dan keyin ish qilmaysizmi? Jimjit bo'ladi, hamma uxlayotgan bo'ladi, lekin o'sha aynan shu vaqtda uxlashga harakat qilish kerak bo'ladi. Undan keyin ham uxlaversangiz mayli, lekin ertaroq yotishga harakat qiling. Maqsad shu. Shuning uchun uyqu mavzusini qisqacha yopamiz.